Bugungi qahramonimiz ancha kasalliklarni boshidan o'tkazgan, hozirda 65 yoshni qarshilagan urganchlik Shodmonjon Rajabova. Keling, ularning o'zlaridan qanday qilib mahsulotlarimizga mehr qo'yganligi haqida so'raymiz. Suhbatimizni oxirigacha ko'ring, sizga yoqadi degan umiddaman. Assalomu alaykum. Men Shodmon Rajabova. Avval 1960 yil 6 fevralda tug'ilganman. Urganch shahrida yashayman. O'qituvchi bo'lib ishlaganman. Avval boshda kardionevroz bo'lganman. Kardionevrozdan keyin ko'p vaqtlar o'tib infarkt, mini infarkt o'tirdim. Undan keyin аллергический бронхиальный астма. Undan keyin bag'rimdan yana jigar qatish, shish ham yog' bo'lgan. Shu tashxisi bag'rimni znaligi bilan 3-4 yil hisobini menda kasallik bir-birini ko'payib ketdi. Bu kasalliklarni o'zim ham qaysi nerda nima ekanini bilmay qoldim. Kasalliklar iskanjasida qolib, давление m bo'ldim. Давление 200 chiqadi, pastga tushmaydi sira. Buning uchun kunda shu скорый lar chaqiraman, скорый lar ukollarni urib ketadi yoda keladi, tushirilmay o'tiradilar. Больница larda yotib chiqaman, больница da borgan kunim bir kun, yarim kun sal tushgan bo'ladi, yana chiqish vaqtida yana 200ga chiqib turaveradi. Bag'rimdan natijalar yurak bilan bag'rimni davolanib chiqaman, yana shu ahvol bo'lib turaveraman. Hamma yerim dog' tashlab, qorayib bir narsalar bo'lib ketdi. Bag'rimda qon aylanishlarida bir gaplar bo'ldimi, bilmayman. Lekin davolanishimda natija bo'lmadi mani. 3-4 yillab больница larda yurdim, yondan buyon klinikaga yurdik. Bu oyoq og'riqni endi aytmayin, kechasini uyqu yo'q, oyoq og'riqlardan har xil назначения lar olib ko'rdim, мазь lar surtib ko'rdim. Vaqtincha yarim soat, bir soat foyda beradi, keyin effekti yo'qoladi. Ko'zimni давление ko'zimni gavharini orqa tomarini yorib bergan. Keyin ko'zimda xiralash boshlandi. Avval bir kapalakdek bir narsalar uchib yurdi, keyin doktora borib davolandim. Bitta ozgina yordam berdi u doktorni narsa kapalakdek bo'lib, keyin nenachidan bo'lib kisharib ketdi ko'zimni narsa. Shundan g'uborlash tezlashib ketdi. Keyingi 3 oy hisobini g'uborlashish, ko'zimni ko'rmay qolishi tezlashdi. Men qo'rqib qoldim, stressga tushib qoldim. Ko'zim ko'rmay qolayotgan o'xshaydi. Bu давления lar ketmayajak o'xshaydi. Doktorlar davolab bilmagan narsani endi shu bilan bir o'zimda har xil nalar bilan stressga tushdim. Buni tushuntirishim qiyin, bolam. Avvalambor doktorlarga borib davolanib yaxshi bo'lganingdan keyin uyga kelib yana shu ahvolga tushsang, uni tushuntirib bo'lmaydi. Даже shu uyda bolalar ham qisinadi, uyda hamma benim bilan bo'lib turgandan keyin baribir keyingi vaqtda yaxshi bo'lavermasang, yaxshi bo'lavermasang, bolalarni ham uyda qisintirib qo'ydim. Har xil xayollarga borasan. Ko'z ko'rmaslikni endi natijasini aytadigan bo'lsam, yaqindagi turgan soatni ham ko'rmay, shu o'zim soatni nasini orientirlab 12, 6, 9 deb shunga qarab netar edim da. Kechligina yurganda kallam og'ib ham ketib yurdi, xosa tayyorlab qo'ydim o'zime. Gündüz kunlari hech kim yo'q vaqtda uyda ko'zimni yumib, o'zimni qo'l yuvadigan yerga borib keladigan yerlarimni o'rganib ham yurdim. Men endi tez ko'zim ko'rmay qoladi o'xshaydi degan fikrga bordim. Endi men aytishim kerak bo'lgan narsani aytaman. Bolalarimni avval qisintirasam kelmaydi, majbur bo'lib yangi og'dalib tushib, döndalib tushib 200 ga chiqib turgan vaqtda majbur biladilar baribir. Keyin ko'zim ko'rmay qolganligidan o'tirib yig'lar edim. Bu narsani qorong'i dunyoda qoldim o'xshaydi. Tim tezlashib botir. Shu oktyabr oyidan buyonasidan. Ya bu ko'zim shunday ekan, ya hayot shunday bo'ldimi ekan, bugun bulutmi deb ham netar edim. Lekin bunday neni tushuntirish dim qiyin bo'lsa kerak. Odam stressga tushasan ekan. Даже uyda eng yaxshi bir kayfiyatda o'tirgan bo'lsalar ham sana hech narsa tatimaydi. Bolalarni vag'irdisini men jonimdan ortiq bolalar, hozir ham meni shu salgina jonginam bolalar uchun yugurib yuribman. Bolalarimni, aqtiqlarimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman, yurib qolaman. Lekin hech narsa dodimaydi ekan. Birovlarni so'yinib, narsalar maqtab, даже kiyimmi, eng yaxshi bir narsalarmi, bolam bir yerlar olib boraman deydi. Hech narsa tatmaydi ekan. Lekin boraman, ichingdan yig'lab borasan. Lekin men yana shu tabiiy mahsulotlardan mix yog'ini olib solib ochishtirganini chidab bir 2-3 kunda men ko'zim tetiklashib, ko'zim hozir endi guzakda operatsiya bo'lishim kerak edi. Menimcha operatsiyaga hojat yo'q deyman. Yana solib yursam. Shu mahsulotlardan avval shu mahsulotlarni aytib, nishatib ichishimni, nishatib surtishni, nishat hammasini aytdilar. Shu bo'yicha kontrol etib turdilar. Qizlar kelib xabarlashib turdilar 2-3 martalab. Bu har tomonlama men uchun yaxshi bo'ldi. Mahsulotlari tabiiy bo'lgani uchun darrov ta'sir etdi. 3 kunda natijasini bildim. Oyoq og'riqlar kechalari og'rimaydigan bo'ldi. Hozir oyoqlarim yaxshi. Shu insult tarafimda bitta sal kechroq, bitta kechroq og'riqli sal kechroq qoldi. Yuragim yaxshi, yuragim nerda urganini bilmayman. Ajoyib hozir yaxshi yotib, yaxshi turaman. Uyqum yo'q edi, uyqu yaxshilashdi. Mix yog'idan ko'zlarim ravshanlashdi, ko'zlarim nur bo'ldi, yaxshi. Men hozir endi hali yana narsam yana yaxshi bo'lar deb turibman. Katarakta bor deb edi. Shundan bir tochkalari bor, shu ham yaxshi bo'ldi ko'zimda. Natijasi yaxshi. Endi davlenamaga kelsak, hali men shu mahsulotlarni ichgandan beri bir marta men davlena dori ichmadim. O'zimni tetik, yaxshi his qilib yuribman. Avvalambor meni shu kompaniyaga yetaklab, menga qo'lini cho'zgan qizlarim bu yerda yo'q. Go'zal Bobojonova, Muhabbat Sultonova, Ozoda Kulimovaga kattadan katta rahmat aytaman. Sizlar Xudoyim ish qilib turgan ishlaringiz bardavom bo'lsin. Xalqni sog'lig'ini tiklashdagi ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Bizlardan hali ko'p-ko'p kasallar, o'zini o'ng'ara olmay, ishonmay yurganlar ko'p. Bu Xudoyim ishlaringizga omad.